Baxshichilik o'zbek xalqining eng qadimiy va barhayot san'at turlaridan biri sanaladi. U asrlar davomida xalqning ma'naviy dunyosi, tarixiy xotirasi va orzu intilishlarini o'zida mujassam etib kelmoqda. Baxshilar ijrosida yangragan doston va termalar nafaqat badiiy meros, balki millat ruhiyati, uning kechmishi va qadriyatlarining yorqin ifodasidir. Bugungi kunda ham mazkur san'at turi o'z ahamiyatini yo'qotmagan, aksincha u avloddan avlodga o'tib milliy meros sifatida e'zozlanib keng targ'ib etilmoqda. Bu esa baxshichilik an'analari xalqimiz ma'naviy hayotida muhim o'rin tutib kelayotganini yana bir bor tasdiqlaydi. Buxoro amirligi tarkibida bo'lgan Sherobod bekligida tug'ilib, 7 yoshdan do'mbira chertib, baxshichilik yo'liga kirib kelgan Shernazar Beknazar o'g'li Sherna baxshi o'z davrining yetuk namoyandasi sifatida tarixda muhim o'rin egallaydi. U o'zining betakror terma va dostonlari orqali xalq orasida katta shuhrat qozongan. Sherna baxshi nafaqat ijodkor, balki ustoz sifatida ham baxshichilik san'atini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shgan. U Sherobod baxshichilik va dostonchilik maktabiga asos solib, ko'plab shogirdlarni tarbiyalagan. Aynan uning sa'y harakatlari tufayli Alpomish, Go'ro'g'li kabi betakror dostonlar bugungi kungacha yetib kelgan. Bu ikkala baxshi ham 50 dan ortiq dostonlarni yod olgan va kuylashgan. Bu degani 50 ta doston degani, agar uni vaqtini belgilaydigan bo'lsak, bir oylab kuylash mumkin. Baxshilarni har doim aytamanki, bular tirik ensiklopediya yoki olamdan o'tgan bo'lsa ham bular ensiklopediya hisoblanadi, chunki bitta kitobni yod olsangiz bir kunda aytib bo'lishi mumkin yo 2 kunda. Endi tasavvur qiling, 50 ta doston bilgan baxshi degani bu juda ziyoli kishi hisoblanadi. Baxshichilik an'analarini davom ettirish, milliy merosimizni asrab-avaylash maqsadida Sherna baxshi tavalludining 160 yilligi hamda Boborahim baxshi Mamatmurodov tavalludining 90 yilligi munosabati bilan xalqaro ilmiy amaliy konferensiya tashkil etildi. Mazkur anjumanda olimlar, san'atkorlar hamda baxshichilik san'ati vakillari ishtirok etib, baxshichilikning tarixiy ildizi, uning bugungi kundagi o'rni va kelajagi haqida fikr almashdilar. Bilamiz, baxshichilik, dostonchilik o'tmishni aks sadosi. Baxshini, kuyini, dostonlarni eshitsangiz, yurakni junbushga keltiruvchi nola, ohang borligi va birdek insonlarni yuragini junbushga keltirib, ijobiy ta'sir qilganini ko'ramiz va qalbimiz o'tmishga sayohat qilgandek, ya'ni shu dostonlardagi qahramonlik obrazlari insonlarni halollikka, poklikka, ahillikka, hamjihatga undaydigan o'ziga xos bir eshitganda tarbiyaviy ahamiyatga ega ekanligini hammamiz birdek his qilamiz. Bu kabi tadbirlar milliy merosimizni keng targ'ib etish, baxshichilik san'atini yanada rivojlantirish hamda uni kelajak avlodga yetkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu kun Sardorbek Lolayev, Surxondaryo.